İlk bana
يرضي يمشي قبل الرجالة تمشي. Yarın ikşi, yarın ikşi.
sarpolar bilan akam Abdurasul baba. Sarpolaringiz muborak bo'lsin. Rahapa. Ismat Tomilla, Sher Muhammadjonning katatasi. Davraga marhamat. Barcha singillaringiz nomidan sarpolaringiz muborak bo'lsin. Ismat Tomilla. Tomoshalarga kelingizlar. Rahmat. Endi sarfo kelganlar hammalaringizni raqsga taklif etamiz. Marhamat. Esihalar gurshining mehri bir Allohsan.